Bering. Bitta ko'k choy, yarimta. O Breshka, qarab olgin. Hozir 1 minut aka. Senga gapiryapman, tez qaramaysanmi? Odam chaqiryapti seni. Aka, uzr, qarab oling. Mayli, boring. 4 ta shashlik saboyga cho'tki pishirib tayyorlab qo'ygan. Tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum ada. Nima qilib o'tiribsiz? Va alaykum assalom o'g'lim. Biroz qornim ochgandi. Xato bilan non yeb o'tiribman. Ke, birga yeymiz. Ayyo, qornim to'q. Keliningizga shirinlik olib keluvdim. Siz yemaysiz-ku baribir, a? Sahringiz oshib ketadi. Yo'q, yo'q. Rahmat. Keliningizga olib kiraveraymi? Bemalol. Yaxshi dam oling, ada. Xo'p, bolam. Bo'pti, ada. Shunaqa yaxshi ko'raman shashlikni. Rahmat dadasi. Osh bo'lsin. O'zi ham zo'rg'a olib kirdim-da tomoshadan. Adamga bu narsa pishirib bermabsan-da. Холодильникda ovqat bor edi. Isitib beray desam yo'q dedilar. Keyin men ham indamay kirib kelaverdim. Mayli, qari odamga kechqurunda ovqat ham mumkin emas. Oshqozonga og'irlik qilishi mumkin. Ye. Maza ekan-a? Ustoz, Hozir ketyapman. Iya. Assalomu alaykum. Quvonchbek, Yaxshimisiz? alaykum assalom. Tuzukmisiz? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Issiqqina shashlik olib keldim sizga. Obora bo'psan bolam. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Tuzukmisiz? Joning sog' bo'lsin. Qani kir, kir uyga. Yo'q, ustoz, rahmat. Bitta duo qiling. Ilohi amin. Allohim baxtingni butun qilgan bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Kirsang bo'lardi bolam. Yo'q, rahmat, rahmat ustoz. Mayli, rahmat. Ha-da, kim ekan ertalabdan? Meni shogirdim Quvonchbek issiqqina shashlik olib kelibdi. Rosa shashlik yegim kelib turuvdi. Baraka topsin. Kelinimni chaqir, birga yeb olamiz. Tushunmadim. Nimaga u sizga shashlik olib keladi? Chunki buni duo qiladigan, shashlik olib boradigan otasi o'lib ketgan o'g'lim.